yülümüz ondan talabka cevap verme. Keçesi yok, kündüzü maşını ötken koymaya. Katta yül yok. Katta maşını hem şeyden öter, traktör hem şeyden öter. Hemen maşın. Gopatla derizamız takıdan ötüp derizalar orup gitken paytlar yani böyle. Canoza böldü şunday kıynalıp, mayitini yerlerge koyup, ken yana kutarıp, özlerini ışırdaki adamlar ışırdı. Temur yöne gitmiş bir iki ile meşlege ama şakvam da gerisi yok. Hop siz ne kadar şunçalık yerin çıkılı yapsın? Çünkü benim bal, ne var adam var? Haa, benim balam yok. Yok siz ne? Bu derecedeki tartışmalarga, kelişmovchiliklarga nima sabab bo'ldi? Biz Pastarug'om tumani tinchlik mahalla fuqarolar yig'iniga tashrif buyurar ekanmiz, kun issiq bo'lishiga qaramay, ko'plab fuqarolar o'z muammolarini aytish uchun bizni kutib turishgan ekan. Bu xavotirdamiz, men shu yerda yashaymanda, ko'pincha chiqamanda, bolalarni kuzataman, kutib olaman. Aholining so'zlariga qaraganda, bu qishloqda transport vositalari harakatlanish uchun yo'l mavjud emas. To'g'rirog'i ilgari yo'l bo'lgan, ammo bugungi kunga kelib uning ahvoli biroz og'ir va kamiga yo'l shu hudud fuqarolari tomonidan to'siq bilan yopib qo'yilgan. Yo'limizda u tarafimizda o'tib qaytaydi, u tarafda hozir qoziq qoqib yopilgan. Ötmasın deyip, ulaga çeng bir abzal uylarımız turpoqqa to'lib ketgan. O'tib bo'lmay, mana turpoqda yura olmaymiz. Tarozining pallasini teng qo'yadigan bo'lsak, ikki ko'cha fuqarolarining e'tirozlari ham o'rinli. Chunki nafaqat murojaatchining ko'chasi, balki to'sib qo'yilgan yo'lda yashaydigan aholining yo'li ham tor, ta'mirlanmagan va u yo'ldagi qatnovlar fuqarolarning odatiy turmush tarziga xalaqit beradi. Shirinasi 273 bo'layapti-da, u daje trotuar ham qolmayapti, nimasi qo'y. Bitta bo'li traktor mana bu setkalarda urup uzup ketti. Keyin dalaga chiqaralasdi, uni davlatni nimasi qoidasi bor. Elektroshotchiklar dalaga chiqqanda traktor o'tib urup ketti. Unga pozorni bezopasnostga o'sha shu uchun nima hokimni qarori bilan yopildi. Dokumentlar hammasi bor. Bundan tashqari to'sib qo'yilgan ko'cha fuqarolarining so'zlariga qaraganda, ularga yo'lni to'sib qo'yishlari uchun hujjat taqdim etilgan. Ammo biz bu hujjatdagi muhrni ham, so'zlarni ham o'qiy olmadik. Kamiga bu hujjat borligidan mahallaning mas'ul shaxslari ham bexabar ekan. Mahallamiz fuqarolarni bu darajadagi nizoli vaziyatga olib kelayotgan muammoni bartaraf etish uchun ko'p bor mahallamiz mas'ullariga murojaat qilganmiz, ammo bartaraf etishmadi, deydi aholi. Mas'ullar esa ularga bunday murojaat kelib tushmaganini ta'kidlash 2022 yil 1 yanvardan boshlab shu Tinchlik mahallasida hokim yordamchisi lavozimida ishlab kelyapman. Bu aholi bilan xatlov o'tkazilganda, xonadon boy o'rganib chiqilganda, menga aholi tomonidan bunaqa bu yo'lni ta'mirlash, temir yo'l qasdagi yo'lni ochish bo'yicha hech qanday murojaat bo'lmagan. Bugungi kunga kelib, fuqarolar mana shu murojaatdan chiqqan ekan. Bu murojaatini sektor rahbari boshchiligida tegishli tashkilot mutasaddilari bilan birgalikda o'rganib chiqib va tegishli tartibda qonuniy yechimni topamiz. Barchaning istagi bitta. Ozod va obod yurtimizda ko'ngilsiz hodisalar bo'lishining oldini olish, murg'ak go'daklarimizni baxtsiz hodisalar qurboni bo'lishdan asrash. Shunday ekan, mahalla hokim yordamchisining so'zlariga tayangan holda ushbu murojaatni shu joyda qolib ketmasdan, mas'ul shaxslar tomonidan o'rganilib, yechim berilishini kutib qolamiz.